1907 yılının 17 sentyabrida Temirchi usta Abduqahhor akaning xonadonida navbatdagi bir o'g'il dunyoga keldi. Unga qadar ham bu xonadonda o'nlab farzandlar ko'rilgan, biroq ularning birortasi voyaga yetmasdan hammasi go'dakligida nobud bo'lgan edi. Yosh ota-ona bu bolajonga xavotir ila Abdullajon deb ism qo'yishadi. Shunisi qiziqki, undan keyin ko'rilgan farzand Umarali ham uzoq yashamaydi. Chaqaloqligida dunyodan o'tadi. Abdulla Qahhor keyinchalik umrini oxirlarida yozgan O'tmishdan ertaklar degan ajoyib qissasida mana shu bolaligini eslab o'zining indamas bo'lib o'sganligini eslaydi. Nima uchun shunday bo'ldi? Nega Abdulla indamas bo'lib o'sdi? Kelgusi hikoyamiz mana shu haqda bo'ladi. Agar o'tmishdan ertaklarni siz ham o'qigan bo'lsangiz, bilasizki Abdulla Qahhorning otasi usta Abduqahhor o'zining yurtida o'zi begona. Yurtida yurtsiz edi, vatanida vatansiz edi. Ya'niki ularning oilasi butun ko'chib bir joydan butun Farg'onani Qo'qonning atrofidagi qishloqlardan unisidan bunisiga o'tib yashashardi. Va qaysi joyga borsa 3 oy turadimi, 6 oy turadimi, hamma yerda yoshgina bolajon Abdullajonning boshiga uning yuziga bir tavqilanib yog'ildi. U ham bo'lsa kelgindi degan. U ham boladek, bolaligini boladek o'tkazmoqni niyat qilgan bo'lsa kerak. U ham borgan joylarida yangi o'rtoqlar, do'stlar orttirmoqni niyat qilgan bo'lsa kerak. Biroq afsuski, yo'q, xalqning jaholati, yoxud o'sha boshqa joydan kelgan bolaga munosabatlar doim shunday bo'lganmi? Har qalay ne sababdandir, nuqul uni yakkalashib qo'yishardi. Va nuqul Abdullajon o'ziga o'sha tavqilanatni kelgindi degan Oshundan keyin bolajon indamas bo'lib qoldi. Dunyoda kuzatgani, dunyoda ko'rayotganlari, yoshgina qalbiga kirib kelayotgan barcha tuyg'ularni Abdulla yashira boshladi. Ichida bo'lsa boshladi. Ichida harakat ketdi. Ichida holat ketdi. Va men bu gaplarni bekorga aytayotganim yo'qki, Abdulla Qahhor keyinchalik yozadigan asarlarida Abdulla Qahhorni adabiyotida, Abdulla Qahhorni shaxsida, Abdulla Qahhorni qismatida ayni shu holatlar Abdulla Qahhorni atrofidagi odamlarga ma'lum qadar yotligi, Abdulla Qahhorni atrofidagi odamlar bilan kelisha olmasligi, o'zini dunyosi bilan yashayotganligi Qahhorni bundan keyingi hayotida va ijodida ham o'z aksini qoldirdi. Aya! Oya! Mehmonlarni kutib oling. Mana nevaralaringiz ham keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Qaytish kerak edi. Ishga kelgan. Voy, Abdulla, keldingmi? Ketdik, bu ko'rsang-ku. Rafar, tush pastga. Ko'rmayapsanmi, Abdulla yerdan keldi. Biz hikoyamizni bekorga Abdulla Qahhorni bolaligidan boshlaganimiz yo'q. Bu faqat Abdulla Qahhorning emas, balki G'afur G'ulomning Mir Temirning, Oybek domlaning, Shayx akaning, Hamid Olimjonlarning bolaligi edi. Ya'niki, ular ko'z ochib ko'rgan dunyo rostdan ham buzuq dunyo edi. Bir tomondan rus bosqini bilan bog'liq, ikkinchi tomondan diniy, ma'rifiy, ma'naviy jaholat botqog'ida botib yotgan Turkistonning ahvolini tasavvur qilish unchalik qiyin emas. Xalq yupinadi, xalq parokanda edi. Xalqda boya aytganimiz jaholat o'ta kuchli edi, jaholat botqog'ida edi yurt. Va bular bolalikda o'sha faqat xo'rlik ko'rib, G'afur G'ulom iborasi bilan aytganda men odam edim-ku, inson farzandi deya istirob chekib yurishgan bir paytda o'sha talatoplar boshlandi. Inqilob deb atalgan, aslida bo'lsa davlat to'ntarishi nomi bilan bugun to'g'ri nomlanayotgan voqea yuz berdi. Va mana shu Felix bolalarini davlat o'zining keyingi xizmati uchun, albattaki mafkuraviy xizmatlar, boshqa va boshqa turli xizmatlar uchun o'sib ulg'ayishini xohlagan shora davlati ularni internatlarga yig'di. O'sha yerda go'yo ularni boshini siladi. Ular go'yo o'sha yerlarda mehribonchilik ko'rdi. O'ylab ko'ring, yosh bolani ongida bu narsalar qanday ta'sir qilar edi. Burak qalb albattaki bu ilg'ilikni o'zi uchun ijobiy deb bildi va keyinchalik uni e'tiqodi shakllanishida, uni haq e'tiqoddan boshqa yot e'tiqodlarga o'tishida bu muhitni ta'siri, bu siyosatni ta'sirini hisobga olmaslik mumkin emas.
Şu manada Abdulla Qahhor avlodini vakillarini aksariyat asarlari haqida hozirgi kunda aytilayotgan go'yo ular o'tmishni nuqul qoralashgan deganda biz o'ylab ko'rishimiz kerakki, ular qaysi o'tmishni qoralashdi? Navoiylar davri, Temurlar davrini qoralashdimi yoki o'zlari tug'ilgan biz boya aytganimiz parokanda yurt o'tmishini qoraladimi? Va bu o'tmishni biz bugun oqlaymizmi? Kul davridagi vahimachilikdan hanuz kutilmagan shubha bandalari tuxumdan tuk qidiradi. Maydonga kelgan har bir asarni tirnoqlab, hidlab, iloji bo'lsa yozuvchining boshiga chertib ko'rishni, ulardan albatta nuqson topishni, loaqal asarni shubha ostida qoldiradigan har xil imo-ishoralar qilishni, chala yarim gaplar aytib, mish-mishlarga oziq berishni o'zining kasbi hisoblaydi. Bu xildagi shubha bandalar uchun yozuvchi ularning hukmini kutib qaro kursida o'tirgan gunohkor, kitobxon tomoshabin esa bog'cha yoshidagi bolalar. Abdulla Qahhor o'zining dastlabki hikoyasi keyinchalik ham hikoyalar to'plamiga birinchilardan bo'lib qo'shgan dastlabki hikoyasida erkin edi. Anchagina erkin edi. Va bu dastlabki hikoyani men sizga nomini eslataman. Boshsiz odam. Bilasizmi, keyinchalik dunyo adabiyoti rivojlanib, dunyo prozasi, xususan turkiy proza rivojlanib, realistik proza rivojlanib, Chingiz Aytmatov Manqurt obrazini olamga keltirdi. Va biz bu obrazdan juda ham kuchli ta'sirga bordik. Biroq men bir ekskurs qilmoqchiman, boshsiz odam munosabati bilan. O'ylab ko'ring, o'sha manqurtlikni dastlabki elementlari boshsiz odamda yo'qmi? O'sha Fahriddinda yo'qmi? Butun o'zini fikriy ixtiyorini boshqa bir odamga, bu yerda ota qiyofasiga bergan, o'zini ixtiyori bilan bir marta ish qilmaydigan, hatto tug'ib yotgan xotinini borib ko'rish aqliga kelmaydigan odam. Bir so'z bilan aytganda fikrlamaydigan manqurt aynan shu Fahriddin-ku. Nafaqat boshsiz odam. Abdulla Qahhorni keyinchalik yozgan asarlarda, xususan Sarob romanida, afsuski keyinchalik qayta ishlangan variantida o'sha boblar tushib qolgan. 37-yilda kuchli tanqid bo'lgandan keyin Abdulla Qahhor 57-yildagi 2-chi nashriga qaytadan ishlab bergan. Demak, bu joylar tushib qolgan. Sarob romanida Sarimsoq degan bola obrazi bor. U ham temirchining bolasi. Otasini o'ldirishadi. Bir kurashda, juda kuchli bir kurashda uni Qotos laqabli katta bir polvon o'ldiradi. Yoshgina Sarimsoq yetim qoladi. Va buni hoji o'zini romanda hozirgi variantda ham saqlanib qolgan hoji o'zini uyiga xizmatkor sifatida olib qoladi. Va bu bolani hojining erka xotinlari ermaklay oxiri manqurtga aylantirishadi. Ya'ni u Abdulla Qahhor iborasi bilan aytganda ishdan ishni farq qilmaganidek ovqatdan ovqatni ham farq qilmaydi. Nima bersa shuni yeydi, nima aytishsa shuni bajaradi. Yozuvchi iborasi bilan aytganda g'altak, zambil g'altakda bir o'zi og'ir gungni olib chiqib tashlashdan ho'kizni terisiga tushgan, ho'kizni yungiga tushgan pashalarni terib o'ldirishgacha sarimsoqni zimmasiga yukladi. Va umuman keyinchalik ham Abdulla Qahhorda mana shu boshsiz odamlar tipi qizil ip bo'lib o'tadi. Men ma'lum ma'noda Sinchalaydagi Eshon obrazini ham shunaqa tiplarga qo'shishim mumkin. Ya'ni u ham ixtiyorini qalandarlikka berib qo'ygan. Nima demoqchiman? Abdulla Qahhor juda o'qimishli odam bo'lgan edi. Agar yodingizda bo'lsa, Ozar Sharofiddinov Abdulla Qahhorning 80 yillik yubiley munosabati bilan yozgan Adib kutubxonasi degan maqolasida, yoshlik jurnalida chiqqan maqolasida Abdulla Qahhorni 20-chi yillardayoq Freydni o'qiganidan, Freydizmdan xabardor bo'lganini yozgan edi. Demak, Abdulla Qahhorda o'sha g'ayrishuvriy tarzda dunyo psixologizmini, dunyo psixologiyasini juda kuchli tamoyillari o'tgan. Nafaqat boshsiz odamda. Deylik, keyinchalik From, mashhur faylasuf From kashf etgan biofiliya va nekrofiliya hodisasi Abdulla Qahhorni sarofida bor. Men boya aytganim, unutish mumkin bo'lmagan, kechib yuborish mumkin bo'lmagan jihatlardan, sarofni jihatlardan yana biri mana shunda. Yodingizda bo'lsa, Soraxon, yoshgina kelinchak, Saidiyga, ichkiyov Saidiyga xotin bo'lgan Soraxon, bir kun kunlarning birida Saidiy ishdan kelsa, yangi qip-qizil gilamni usti pashani o'liklariga to'lib ketgan. Soraxonning qo'lida kichkina o'sha manikyur qaychisida qo'lida pashani ushlab olgan va Saidiy akasiga
Rahimjon akasiga erkalanadiki, shu pashani kallasini ussam uchadimi yo'qmi? Saidi uchmaydi deydi. Sorixon uchirib ko'radi, uchadi va qiqirab kulib, mana shundan g'olib chiqadi go'l garovda. Qarang, Sorixonning psixologiyasi qanaqa psixologiya? Bu nekrofil, ya'ni o'limga muhabbat qo'ygan psixologiya. Demoqchimanki, Abdulla Qahhor dunyo ilg'or adabiyotini Chexlar, Gogollar, Gorkiylar, Tolstoylar adabiyotini va Yevropa adabiyotini. Yana bir narsa, Sarobda Abdulla Qahhor Gugoni Chelovek, katori smiyotsa asariga ham ishora qiladi. Boya aytganimdek, Qahhor 20-chi yillardayoq dunyo adabiyotining eng ilg'or tamoyillaridan voqif edi va bularni o'z asarlarida aks ettira boshlagan edi. Ko'pincha shunday hollar bo'ladi. Yozuvchi asarini bitirib odamlarga o'qib beradi. Bu yerda asarning kamchiliklari ko'rsatiladi. Yozuvchi ko'pincha o'sha kamchiliklarni o'zi kamchilik hisoblamagani holda faqat bilimdonlarning so'zini ikkita qilmaslik uchun tuzatishga kirishadi. His qilmasdan asarni tuzatish dutorni ikki kishi chalgandek gap. Parda bosgan kishi ham, zarb bergan kishi ham hech narsani his qila olmaydi. Bunday mashqdan hech kim lazzat olmaydi. Abdulla Qahhorning birorta asari yo'qki, o'sha yaratilgan kunidan boshlab to hozirga qadar muhokama qilinmasin, munozaraga sabab bo'lmasin. Xususan Sinchalak qissasi, mashhur qissa. Yaratilgan paytida nimalar deb ko'rishmadi qissa haqida. Hatto uni ismigacha, asarda nomigacha hujum qilishdi. Mashhur yozuvchi Konstantin Simonov asrab qoldi. Agar shu ism saqlab qolinmasa ekan, men uni tarjimasidan voz kechaman. Endi bugun yana boshqa bir munozarali gaplar aytilyaptiki, go'yo Abdulla Qahhorni aynan shu Sinchalagidagi Saida obrazi keyinchalik o'sha kommunistik partiyani, o'sha manfur kommunistik partiyani ideologiya sekretarlarini, markazkom sekretarlari mashhur ayollarni paydo bo'lishiga sababchi bo'lganmish. Bilmadim, adabiyotni bunaqa mexanik tarzda tushunish va adabiyotni bunaqa mexanik tarzda hayotga ta'sirini bunaqa shaklda berishdi, bilmadim nima deyish kerak. Qaynaqa madaniy yondashuv ekan. Lekin men boshqa bir narsaga urg'u bermoqchi edim, e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Agar Sinchalayda sinchiklab, jiddiy o'qiydigan bo'lsak, deylik, o'sha Saidaga nisbatan Abdulla Qahhorni istehzosini sezmaymizmi? Men bir ikkita detallarni, bir ikkita hodisalarni sizni e'tiboringizga havola qilaman. Masalan, Saida kunlarni birida Qalandarov bilan birgalikda otda shifon aylanishga, dala aylanishga chiqadi. Qalandarov, quv Qalandarov, Saidani o'ziga tan berdirishni xohlagan Qalandarov o'ziga yo'rg'a ot olib, Saidaga asov bir otni beradi. Saidani bo'lari bo'ladi. Shunda bir shifonda to'xtashadi. U yerda ovqatlanish manzarasi, Saidani tomog'idan bitta guruch ham o'tmaydi. Qalandarov bo'lsa, ikki kosa ovqatni tushirib yana shali qo'shimcha so'raydi. Va shu yerda ham Saidani ustidan kulmoqlikka harakat qiladi. Holbuki yozuvchini o'zi Saidani ustidan kulib qo'ygan edi. Ya'ni o'sha shifondagi suhbat tugaganidan keyin Saida otga minmoqchi bo'ladi. Qorovulchol qo'lidan olib otga mindirib qo'yadi. Va shunda sezadiki, otni egarlariga ikkita bolish boylangan edi. Saidani ichidan shunday zil ketadiki, voy o'lay deydi. Nahotki hamma ko'rgan bo'lsa, nahotki hamma sezgan bo'lsa. Ya'niki, Saida bu asov otda yuraverib, demak, yurishiga ta'sir qilganki, oyoqlar oyoq bosishiga ta'sir qilganki, chol qizchani juda qiynalib qolganini sezgan. Axir bu cholni yoki Qalandarovni kulgisi emas, istehzosi emas, yozuvchini istehzosi-ku. Yo'lmasa boshqa bir epizodni eslating. Saida kolxozda o'sha tashviqot ishlarini olib borishni shunchalik kirishib boshi bilan sho'ng'ib ketadiki, kunlarni birida bir xonadonga mehmon bo'lib boradi. Uzoq vaqt o'tiradi u xonadonda. Er-xotinga turmush haqida o'zini xulosalarini aytadi. Bir so'z bilan aytganda leksi o'qiydi. Ularga aql o'rgatmoqni harakat qiladi va o'sha er
asar qahramoni boshini pastga qilib, "Ha, Saidaxon, sizniki xalq deb indamay o'tiradi. Keyinchalik mehmondorchilik tugagandan keyin eshikka kuzatish jarayonida o'sha erkak xonadonning egasi Saidaxonga bitta savol beradi. Bu savol, yana qaytaraman, asar qahramoni emas, balki yozuvchini savoli edi. So'raydi: "Kechirasiz singlim, siz turmush qilganmisiz?" deb so'raydi. Shunda Saida fahm farosatli Saida anglab yetadi, nimaga ishora qilayotganini. Dovdirab, "Yo'q" deb javob beradi. Shunda haligi erkak: "Ha, mayli, siz ham bir turmush qiling, keyin yana bir gaplashamiz." Ko'ryapsizmi, yozuvchini agar biz o'zini tinglasak, agar asarning matniga e'tibor bersak, yozuvchini niyatini ham, yozuvchini aytmoqchi bo'lgan gapini ham, o'sha o'ta qahramonlik, o'ta qizillik, o'ta haligi faollik ayollar orasida uchragan, o'sha paytlarda urf bo'lgan faollik Abdulla Qo'xonning istehsoziga sabab bo'lganini ham sezish qiyin emas. Amma namunu sirsa. Yo'lda chanqoq bo'lsin nurlariga. Unga qarasam, hali chala ishlarim ko'p ekan. Kechdan aynib turman. Qo'yaylik, Arslonbek. Ishdan gaplashaylik. Bugun kechqurun klubni ochamiz. Marosimdagi spektakl bo'ladi. Ismoiljon bosh rolni o'ynaydi. Abdulla Qo'xon hikoyalari, deylik anor hikoyasi. Bugungi kunda bunga ham yangi talqin berilyapti. Abdulla Qo'xonning hayot haqiqatini buzganlikda, hayot haqiqatiga sadoqat ko'rsatmaganlikda aytilyapti. Nima emish, Farg'onada yurtda voqea bo'lib o'tyapti. Anorlarning xonada bo'lyapti-da, Turobjonning xotini, boshqaning xotini anorga intiq bo'larmish-da, Turobjon topib kelolmasmish-da. Axir, o'ylab ko'raylik, Abdulla Qo'xonni farosati, aqli siz bilan biznikidan kam bo'lmagan bo'lsa kerak. Abdulla Qo'xon boshqa bir narsani o'ylagan bo'lsa kerak. Uni epigrafiga e'tibor beraylik, hikoyaning epigrafiga. Ariqlar to'la suv, tashnagi zorim bolam, tandirlar to'la non, ochun nahorim bolam. Axir hikoyada ayni shu detalni kuchaytirmoq uchun, shu detalni markazga qo'ymoq uchun olib chiqilgan-ku. Anor zor bo'lib turib shu yurtda ayni shu anorga zorligini bermoqchi-ku. Axir Qahor buni masalan deylik bananga almashtirib qo'ysa, hayot haqiqatiga zid bo'lmagan bo'larmidi? Gap anordami? Gap boshqonog'i bo'lgan xotinni boshqonog'i bo'lgan detalidami, narsadami? Gap shundaki, o'sha bir arzimas narsa bahona shoir aytmoqchi, million yillik qardoshlikni rishtalari uzilishida emasmi? Shu bahona er va xotinning ruhiyatida, psixologiyasida bo'lib o'tgan qanchadan qancha talofotlar ustida emasmi? Gap inson, insonning ruhiyati haqida emasmi? Men Anor degan hikoyani yozganimda boshqorong'i xotinning holatini shu kunlarda mushohada qilganim yo'q. Boshqorong'i xotinning holati mening yon daftarimda bor edi. Buni men bir vaqtlar daftarga shunday qayd qilib qo'ygan ekanman. Er xotiniga jannatning ta'rifini qiladi. Xotinning ko'ziga hovzi kavsar va unda suzib yurgan baliqdan boshqa hech narsa ko'rinmaydi. Xotin baliqqa boshqonog'i. Biz Qahor haqida, uning avloddoshlari haqida qaysidir bir mulohaza boshlar ekanmiz, meni nazarimda yana bir narsaga, yana bir detalga
Yana bir faktga, açık bir faktga e'tibor qaratmasdan o'tishimiz mumkin emas. U ham bo'lsa, nima uchun G'afur G'ulom 63 yoshda dunyodan o'tdi? Nima uchun Oybek aynan shu yoshlarda dunyodan o'tdi? Nima uchun Abdulla Qahhor, Mir Temir yoxud Maxsus Shayxzoda aynan shu yoshlarda dunyodan o'tishdi? Nima? Ular ham boshqa tengdoshlari qatori yana uzoq yashashlari mumkin edi-ku. Aksariyati o'z ajali bilan, xalq iborasi bilan aytganda o'z ajali bilan o'ldi. Qaysidir bir bahonalar bilan, xususan Abdulla Qahhor o'sha qandli diabet kasali bilan, Oybek domla bir tomonini ishlamasdan qolishi bilan, G'afur G'ulom go'yo zilziladan ta'sirlanish sababli. Nima uchun bular bunchalik kam yashashdi? Bilasizki, qandli diabet kasali o'z-o'zidan paydo bo'lmaydi. Doimiy qo'rquv, doimiy xavotirda yashagan odamlarda ko'proq bo'ladi bu narsa. Demoqchimanki, Abdulla Qahhorlar avlodiga, ularning qismatiga baho berayotganimizda, meni nazarimda hech qachon hukm tomon yuz tutmaslik kerak. Mulohaza qilish kerak. Kuzatish kerak va eng asosiysi his qilmoq, tushunish kerak. Agar biz his qilish yo'lidan, ularni hayot so'qmoqlarini o'rganish yo'lidan, hayot faktlarini sinchiklab o'rganish yo'lidan borsak, nazarimda ularni taqdiriga ham, qilgan ishlariga ham, yo'l qo'ygan xatolari va erishgan muvaffaqiyatlariga ham javob topamiz. Qolaversa, hukm o'qimoq bizni izimizdagi narsa emas. Hukm o'qimoq faqat yaratgangagina yarashadi, faqat yaratganninggina ixtiyoridadir. Abdulla Qahhor haqidagi qisqa mulohazalarimizni hozircha shu yerda yakun toptiramiz. Zimmamga xalq yozuvchisi bo'lish burchini yuklagan xalqimga bosh egib ta'zim qilaman. Mana shularni hammasi mendan soldatchasiga tez kelib gapirishni emas, ko'lingdagi gapni aytishni talab qilaman.